Xalqimizda namoz o'qimaganlar kofirdir degan gap yuradi. Lekin diniy adabiyotlarda xudoga ishonganlar kofir emas degan gaplarni o'qiganman. Xudoga ishonsa-yu, lekin namoz o'qimasa nima bo'ladi? Bu yerda savol biroz g'alatiroq kelgan. Lekin bor savol ko'p takrorlanadigan savol. Xudoga ishonganlar kofir emas degan ma'no bu umumiy gap. Xohlagan demak toifa, xohlagan dindagilar, xohlagan mazhabdagilar men Xudoga ishonaman deydi. Lekin bularni hammasini mu'min musulmon deya olmaymiz. Ya'ni mu'min musulmonlik nuqtai nazaridan Xudoga ishandim degan odamni o'zigina mu'min bo'lib qolmaydi, musulmon bo'lib qolmaydi, kofir emas deya olmaymiz. Balki Xudoga ishonish bilan Xudoga ishonishning farqi bor. Xudoga ishonganda la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh shahodatini aytib, Allohdan o'zga ilohu ma'bud yo'qligi va Muhammad alayhissalom o'sha Allohning bandasi va rasuli ekanligiga iymon keltirgan va mana shu ikki maslardan, ya'niki Allohning Qur'onidan va payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlaridan chiqqan iymon keltirish lozim bo'lgan narsalarga iymon keltirgan odamlarni ana biz mu'min musulmon deymiz. Ana shu narsani yaxshi bilib olishimiz kerak. Boshqalarni demak bu doiraga qo'sha olmaymiz. Endi o'sha la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh shahodatini aytib, tili bilan aytib, dili bilan tasdiqlab va boshqa iymon keltirish lozim bo'lgan narsalarni ham demak bilib, tushunib, yetib, dildan shunga ishonch hosil qilgan kishilar o'zi ishongan Allohga, o'zi keltirgan iymonga bog'liq bo'lgan amallarni ham bajarishi kerak bo'ladi. Ana shu amallarni boshida namoz turadi. Ana endi mana shunda bo'lgandan keyin Xudoga ishonsa-yu namoz o'qimasa nima bo'ladi degan savol ortiqcha bo'ladi. Demak, namoz Xudoga ishongan odamni la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh demak shahodatini keltirib, tili bilan aytib, dili bilan tasdiqlagan odamni birinchi qiladigan ishi bo'ladi. Endi kofir yoki boshqa namoz o'qimagan kofir degan gaplar juda ko'p bo'lgan, tarqalib turgan. Shuning uchun savol ham kelmoqda. Ahli sunna va jamoaning mazhabi bo'yicha birov iymon keltirgan bo'lsa, La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni til bilan aytib, dil bilan tasdiqlagan bo'lsa, shu iymonga oid narsalarni, demak, ishonsa, shularga musulmon mu'min doirasiga kiradi. Namoz o'qimasa, ya'ni namoz o'qimaslikni holati ikki xil bo'ladi. Namozni farzligini inkor qilib tan olmaslik uchun o'qimaslik bo'ladi, lekin namozni farz, farz, buyruq Islomning 5 ruknidan 2-chi rukn deb ishongan holda dangasalik qilib o'qimas holati bo'ladi. Namozni farzligini tan olmay, inkor qilib o'qimagan bo'lsa, u odam dindan chiqadi. Lekin namozni farz deb tan olib tursa-yu, dangasalik qilib o'qimasa, dindan chiqmaydi, osiy bo'ladi degan gapni ulamolarimiz aytganlar. Mana shu ma'noda demak, hammani kofirga chiqaraverish durust emas bo'ladi. Balki tushunib, duo qilib, Alloh subhanahu va taolo barchamizni mana shu to'g'ri yo'ldan borishga o'zi yordamchi bo'lishini so'rashimiz lozim bo'ladi. Bu kofir, bu kofir deb demak fatvo chiqarib, o'zimizcha har xil narsalarni aytaverishimiz durust emas. Balki o'zimizga ham, o'zgalarga ham Alloh taolodan hidoyat so'rab, duoda bo'lib, qo'limizdan kelganicha o'zimiz, demak, iymon e'tiqodimizni mahkam ushlab, ibodatlarimizni davom ettirishimiz lozim bo'ladi.